Assalomu alaykum janglar olamining eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan janglar ovozi kanali. Tokio 2020 Olimpiya o'yinlari g'olibi Bahodir Jalolov professional boksdagi navbatdagi jangini AQShning Kaliforniya shtati Carson shahrida mezbon bokschi Curtis Harperga qarshi o'tkazadi. Jang bizning vaqt bilan 27-noyabr kuni tongda bo'lib o'tadi. Jang oqshomini Setanta TV orqali jonli tarzda ko'rish imkoniga ega bo'lishingiz mumkin. Jalolov ishtirokidagi jang taxminan soat 7:00 dan so'ng boshlanadi. Ma'lumot uchun, Bahodir shu kungacha prof boksda 11 ta jang o'tkazib, ularning barchasida raqiblarini muddatidan avval mag'lub etgan. Biz eng yaxshilarini sizga taqdim etamiz, joningiz omon bo'lsin.